Dachangizda горка lar ham qilib qo'yibsiz, sauna ham qilib qo'yibsiz, ya'ni 10 ta kompyuter ham bor deyapsiz, shunaqami? Albatta, dachamizda Wi-Fi, bilyard, stol tennis, PlayStation, 10 ta kompyuter, sauna, bizada o'tirli безлимит. Горка larimiz 90-100 kilogacha kattalari ham ko'taradi bemalol. Gap yo'q, aka, endi. Manzaralar go'zal. Narxiga keladigan bo'lsa nechi pul? 1,5 million so'm, 8-10 kishigacha qilib beraman, bola chaqasi bilan, ichkiliksiz. Ish kunlari narxi, Ish kunlari, to'g'rimi? Dam olish kunlarichi, aka? 2 million so'mdan qilib beraman. Narxlarni o'zgartirib yubormaysiz, O'zgarmaydi. xudo xohlasa. Bo'ldi, aka, o'zingizni nomeringiz bilan qo'yib beraman. Прямо o'zizga chiqishadi, aka, gap yo'q. Sog' bo'ling. Qaranglar, dachani tashqarida saunasi bor. Limiti yo'q, o'tinni qiziydi. Xohlagan vaqtinglar tushsanglar bo'ladi. Basseynlari, mana bu yoqda детский basseyn, горка larini qaranglar. 100 kilogacha ham ko'taradi deyapti. Ichkarida bilyard, 10 ta kompyuter bor. Xullas, full sharoitda egasi nomeri bilan qo'yib beraman. Manzarasidan butun Chorvoq ko'rsanglar bo'ladi. 1,5 million so'mdan olinglar, avgust oyiga mazza qilib dam olib ketsanglar bo'ladi.